Ana shu Fayozovni otadi Kenzo. Javob. Ishonmaysanmi? Ayozovni otolmaydi. Fayozovni otolmaydi. Ey, man bu jest qilib olibdi, man buni qaranglar, jest qilib olganman. E, man uni qanday o'ldiraman? Nima bu o'lmayapti bu? Ko'tini hozir ikiga ayiraman. Hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Sizlarni bir minut vaqtinglarni olib turaman. Shu videomiz 24 soat ichida nechta obunachi kelsa, man o'shancha UFC g'olibini shu video kommentariyasida aniqlab olaman. O'tgan videomizda 1000 ta layk bo'lsa, yana video qo'yaman degandim. Sizlar 1200 ta layk qilib yuboribsizlar. Давай, endi shu videoni 2000 ta layk qilsanglar, yanada ko'proq video chiqaraman. Shuning uchun layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Ha, aytgancha, Telegram kanalga o'tib qo'ysanglar, har kuni soat 8 da UFC lobbyli stream qilaman. Ko'p gapirmasdan videoni boshladik. Bola, berkirmachoq, UCD lobby. Berkinmachoq. Quvlashmachoq emas. Berkinmachoq. Yana yugurib yurmanglar. Mandan berkininglar. Kim yaxshi berkinib, qaranglar. Meni ham chaqiring. Bo'ldi, sizni ham chaqiraman, Fayoz. Fayozov ham qo'shilar ekanlar. 3 kishi bo'lib qidiramiz. Qaranglar, kim yaxshi berkinib eng oxirgi bo'lib bitta odam qoladi. Yo'q, o'rtada bitta odamga 325 500 tashlab beraman. Ha, man bu oldinda. Ya, оружие tushdi, оружие tushdi pastdan. Давай, давай, qani yana bitta. Давай, давай. DBS bor. O, хорош. Оружие tashlab o'rtada o'xshadi. Uchta manyak ketdi, bola, uchta manyak, sizlarni topamiz. Qirib taylaymiz, qirib taylaymiz. Ye. Buni harflar emotsiya qilyapti. Balo ekan. Buni harflar emotsiya qilyapti. Abdush aka, endi bu pulingizga shashlik yeyman endi, rahmat. Yozlar bilanmi? Да, piyozlari bilan. Assalomu alaykum. Go, hamma chatga piyozni stikerini tashlaymiz baliq bilan. Aka, o'ldik. Ye, братан, boshla. Vah, vah, ey. Ha, bu yerda kimdir bor. Ey, man bu jest qilib olibdi, man buni qaranglar, jest qilib olganman. Ey, man bu jest qilib olibdi, man buni qaranglar, jest qilib olganman. Ey, man buni qanday o'ldiraman? Nima bu o'lmayapti bu? Ko'tini hozir ikiga ayiraman. Ko'tini hozir ikiga ayiraman. O'lding ekan, o'lding. Eh. O'lmayapti, man bu kim? Man bu kim? Man bu kim? Man bu kim? Kenzo. Kenzomi? Ketdi bu. Bola qayerdan turib jest qilyapti bu? Bola qayerdan turib jest qilyapti bu? Ana shu yoqdan turib basseyn Kenzomi? Bu basseyndan turib qilmayapti. Ana shu yoqdan turib basseyn Kenzomi? Bu basseyndan turib qilmayapti-da. Ana shu basseyndan turib. U uyini qayeri endi, u uyini? Bu tomonda nima bor, bu tomonda? Bu tomonda jest qiladigan joy yo'q-ku. Ya, balo ekan. Qayerdan jest qilyapti, chat? Bu yerdan qilmayapti. Bunga UC bermaymiz, UC bermaymiz unga. G'irromlik qilyapti. Ularga yuzi yo'q. A few moments later. Yo'q, hech qayerda yo'q odamlar. Chat, qayerda odam bor? Sizlar bilasizlar, tomda turib. Hozir boraman. Ana Kenzo. Ana Keyin so'ng o'ldi. Qora kiyimda Ana edimi? bu yo'lda emotsiya qilayotgan ekan, buni qara. Qora kiyimda edimi? Narsasi kiyimini yechgan. Bizni tanimasin deb ko'chada kim yuribdi? Ana kiyimini ham tashlab qo'yibdi. Kiyimini tashlab qochganda. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlarni laykinglar, obunanglar menga motivatsiya bo'ladi va yanada ko'proq video chiqishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar.